Agar o'lsam yuzim tusharmi Allohim yonida turishga? Iltimos, kelmay tur qiyomat, ulgurmadim tavba qilishga. Ne ne gunoh qildim, bilmadim, ne ne harom ishlar qilmadim, Allohni nazarga ilmadim, ulgurmadim tavba qilishga. Musulmon bo'la turib men nomard, bilmayin Allohga berdim. Agar o'lsam yuzim tusharmi Allohim yonida turishga? Iltimos, kelmay tur qiyomat, ulgurmadim tavba qilishga. Ne ne gunoh qildim, bilmadim, ne ne harom ishlar qilmadim, Allohni nazarga ilmadim, ulgurmadim tavba qilishga. Musulmon bo'la turib men nomard, bilmayin Allohga berdim.